Assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar, hurmatli yoshlar. Huquq va burch ko'rsatuvining 8-sonli soni efirda. Ma'lumki, O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 4-chi moddasiga binoan O'zbekiston Respublikasining davlat tili o'zbek tilidir. Davlat tili haqidagi qonunning 15-chi moddasiga ko'ra, fuqarolar o'zlarining familiya, ism, ota ismini tarixiy va milliy an'analarga rioya etgan holda yozdirish huquqiga ham egalar. Hammamizga ma'lumki, eski tuzum paytlari ko'pchilikning nasl nasabi o'zbek ovozli talaffuzda yozilmasdan kelgan. Ko'pchilik bunga hatto ko'nikib ham qolgan. Ba'zida ularning ism familiyalarini yozishda biz jurnalistlar ham qiynalib qolamiz. Masalan, Xo'jayev degan familiyani biz o'zbek imlo qoidalariga rioya etgan holda yozadigan bo'lsak, familiya egasi yo'q, mening pasportimda familiyam Xo'jayev deb yozilgan, sizlar ham Xo'jayev deb yozasizlar deb talab qilib turib olishadi. Fikrimcha, familiyalarni, ya'ni ular o'zbekcha bo'lsa, o'zbek imlo qoidalariga rioya etgan holda yozishimiz kerak. Biroq fuqarolik pasporti shaxsni tasdiqlovchi rasmiy hujjat hisoblanib, familiya, ism, ota ismlari pasportdagi kabi yozilishi ham talab qilinadi. Shu o'rinda bir savol kelib chiqadi. Kim haq? O'zingizni tanishtiring. Men Norbekova Nodira Jo'la qulovnaman. Mana shu pasportingizda familiyangiz, ismingiz, otangiz ismi imlo qoidalari asosida yozilganmi yoki xato bormi? Xato bor. Jo'ra qulovna siz aslida Jo'ra qulovna deb yozilgan. Jo'ra qulovnaning o'rniga Jo'ra qulovna deb xato bilan yozishgan. Endi o'shanga e'tibor bermayman lekin. Endi bu ko'rishim kerak. Ko'pchilikda ko'rganim shu xato bo'ladi. Misol uchun Toshkentni ham Toshkent deb qo'yganlarcha ko'pdi pasportda. Pasport mustaqilligimizdan oldin Abdulxavij bo'lgan bo'lsa, keyin Abdulxavij o'g'li deb yozilgan. Men buni pasportni stolga borib, pasportni yangilayotganimizda Abdulxavij o'g'li deb yozilishini taklif qilganman. Shunday bo'lgan. Har bir odam o'ziga bog'liq. Odam o'zi misol uchun bu pasport degan odamni bildiradigan bir hujjati bu. O'shani o'zi bilsa xatoligini, borib harakat qilib, o'sha pasport stoliga borib to'g'rilash kerak. Endi ko'p odamlar e'tibor bermaydi. Mana siz fuqarolarga pasportlar asosida ruxsatnomalar yozib berar ekansiz, xizmat vazifasi taqozo qiladi, pasportlarni olib qo'lingizga olasiz, familiyalarini, ismlarini yozasiz. Ana shu pasportlardagi shu familiya, ismlar, ota ismlarini yozish shakliga bir e'tibor berganmisiz? Ularda xatolar bormi yoki yo'qmi? Albatta, ularda xatolar bor. Misol uchun hozirgi pasportni olib qarasangiz, Qo'chqorov, Qo'chqorov yozishadi. Ismlarida ham go'zal ismlarini go'zal yozishadi. O'zbekiston Respublikasining fuqaroligi to'g'risidagi qonunning 5-chi moddasida shunday deyiladi. O'zbekiston Respublikasi fuqarosining pasporti pasport olingunga qadar esa tug'ilganlik haqidagi guvohnoma yoki shaxsning fuqaroligiga doir ma'lumotlar bo'lgan o'zga hujjat O'zbekiston Respublikasining fuqaroligini tasdiqlovchi hujjatlar hisoblanadi. Endi fuqarolik pasportlaridagi familiya, ism, ota ismlari tug'ilganlik haqidagi guvohnomalar asosida yoziladi. Tug'ilganlik haqidagi guvohnomalar esa O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 1999 yil 12 apreldagi 171 sonli qarorining 1 ilovasida keltirilgan fuqarolik holati dalolatnomalarini qayd etish qoidalarida belgilangan tartibda amalga oshiriladi. Nasir opa, mana fuqarolar tug'ilganlik haqidagi guvohnomalarda yoki pasportlardagi ism, familiya, ota ismlarini yozilishdagi imlo xatolarini to'g'rilash uchun qayerlarga murojaat qilishlari kerak? Fuqarolarimiz shu tug'ilganlik haqidagi guvohnomani olgan tuman yo shahar FHDO, ya'ni ZAGS idoralariga ariza bilan murojaat qilishlari mumkin. Arizaga shaxsni tasdiqlovchi hujjat bilan birga tug'ilganlik haqidagi guvohnoma taqdim etiladi. Yangi chaqaloqlar dunyoga kelganda ularga mana ism, familiya, ota ism beriladi. Endi ana shu familiyalar otasining, onasining pasportida qanday bo'lsa, ana shunday shaklda yozib berilar ekan, shu to'g'rimi? Yo'q, bu noto'g'ri. 1989 yilda davlat tili qonuni kiritilgandan bu yon biz chaqaloqlarga o'zbek
tilida to'g'rilab yozib berishimiz shart. Ko'pchilik ota-onalar buni tushunishmaydi-da, bizaga e'tiroz bilan murojaat qilishadi. Biz shunda ularga tushuntirib boramiz. Yangi tug'ilgan chaqaloqning hujjati, birinchi hujjati o'zbek tilida imlo xatosiz yozilishi kerak deb ularga tushuntirishga harakat qilamiz. Ya'ni agar ota-onasining familiyasi noto'g'ri yozilgan bo'lsa, sizlar uni to'g'ri shaklda imlo xatolarini to'g'rilab yozib berasizlar, shundaymi? Albatta, mana misol Adilov A bilan yozilsa, biz harakat qilamiz shu ota-onaga tushuntirib, Adilov deb yozib berishga harakat qilib beramiz, tushuntiramiz shuni. Mana ismlarda ham ko'proq biz hozir qo'shimchalar yozib beramiz. Xon, Xo'ja, Zoda. Yaqinda huzurimga bir qiz kelibdi, bir murojaat bilan ism sharifini qarang. Taxtayeva Dilyaram, Dilyaram Yakovlevna. Men hayron bo'lib millatini so'rasam, o'zbek millatiga mansubman dedi. O'zbekmisiz qizim dedim. Ha, o'zbekman. Yoshingiz nechida? 18. Pasportini olib ko'rsam, haqiqatan pasportida o'zbek deb yozilgan. Men unga keyin so'rab surishtirib aytdimki, sizni familiyangiz To'xtayeva, ismingiz Dilorom. Nasabingizni bilmadimsan, mana adam ismi asli Yoqub. Demak, Yoqub bo'lmasiz. Siz To'xtayeva Dilorom Yoqub bo'lmasiz, yo'q, men hujjatda qanday yozilgan bo'lsam, shundayligimcha qolishni istayman. Buni meni pasportimda yozganlar ham ahmoq bo'lmagandir-ku. Degan bir aliga qo'polroq javob berdi. To'g'ri, uni pasportini yozganlar albatta ahmoq emas. O'qimishli, tushungan odamlar. Mustaqillik bizga ism sharflarimizni to'g'ri yozilish imkonini berdi-ku. Milliy shaklda yozish imkonini berdi-ku. Madamiki hujjatda Dilyaram yozilgan, men Dilyaram bo'lib qolaman deb yoshlarimiz mana shunaqangi bir ruhiy ko'nikma hosil qilayotgan ekan, bu fojiadan boshqa narsa emas. Hozir men sizlarga o'rta maktabning 5-sinflarida o'qiyotgan paytimda sinfdoshlarimning ism va familiyalarini yozish bilan bog'liq bo'lgan bir voqeani hikoya qilib bermoqchiman. Sinf jurnalida o'quvchilarning familiya va ismlari imlo qoidalari asosida alfabet tartibida yozilar edi. Bir kuni barcha ism shariflar o'quvchilarning tug'ilganlik haqidagi guvohnomalari bilan solishtirildi. Ana shu rasmiy hujjatlarda esa aksariyat ism familiyalar ruscha talaffuzda yozilgan ekan. Sinf jurnalidagi yozuvlar yangitdan shu tug'ilganlik to'g'risidagi guvohnoma asosida yozildi. Shunda bir sinfdoshimizning familiya va ismi shu darajada o'zgarib ketgandiki, hatto o'zimiz ham hayron qolgandik. Yo'lbars Oxunova Muyassar degan sinfdoshimizning ismi Yo'lbars Oxunova Muyassar bo'lib qolgandi. Said opa, mana shu o'quvchilarni ism familiyalarini sinf jurnallariga yozishda qandaydir bir hujjat asos qilib olinadimi yoki o'zbek imlo qoidalari asosida yozasizlarmi? Yo'q, biz o'quvchilarni ism familiyasini yozishda hujjat asosida o'quvchilarni guvohnomalariga qarab jurnalga yozamiz. Tug'ilganligi to'g'risidagi guvohnomalariga qarab jurnalga yozamiz ism familiyalarni. Agar mana shu tug'ilganlik haqidagi guvohnomalarda ism familiyalarda imlo xatolariga yo'l qo'yilgan bo'lsa, sizlar qanday yozishlar kerak? Uni tuzatib yozasizlarmi yoki ana shu xato sinf jurnalida ham aks etadimi? Aks etadi. Mana hozirgi kunda 7 sinfgacha bo'lgan o'quvchilarning ism familiyalari sinf jurnallariga lotin yozuvida yozilyapti ekan. Endi tug'ilganlik haqidagi guvohnomada agar ism shariflari noto'g'ri yozilgan bo'lsa, lotin yozuvida ham xuddi ana shunday asosda lotin yozuvida noto'g'ri shaklda yozib beriladimi yoki lotin yozuvida yozayotganda imlo qoidalariga rioya qilinadimi? Qanday amalga oshiryapsizlar bu ishlarni? Shu lotin yozig'ida ham xuddi nimaga o'xshab yozamiz deyin. Demak, asosda yozamiz. Demak, aytaylik, Jura Kulova deb hozirgi kiril yozuvida yozilgan bo'lsa, demak, uni lotin yozuviga o'girayotganda ham Jura Kulova deb faqat lotin yozuvida yoziladi. Sunnatulloh Xo'ja aka, masalan aytaylik, biror bir kishining ism familiyasi ommaviy axborot vositalarida, masalan, televizion orqali imlo qoidalariga amal qilingan holda to'g'ri shaklda yozilsa-yu, aslida ana shu kishining pasportida qo'pol xatolar mavjud bo'lsa, bu ma'lum ma'noda ana shu kishining kimligini aniqlashda ba'zi bir joylarda qiyinchiliklar keltirib chiqarishi ham mumkinmi? Albatta. Masalan,
aeroportga borsangiz, bilet olsangiz, biletni bitta xarid chiqsa ham noto'g'ri bo'ladi. Lekin banklarga borganingizda u yerda ham to'g'ri kelmaydi. Masalan, o'zingizni hisob raqamlaringizga to'g'ri bo'lish kerak, ism familiyangiz har bir harfi to'g'ri bo'lish kerak. Agar har bir harfi to'g'ri bo'lmasa, undan pul ham ola olmaysiz, boshqa qila olmaysiz. Chet elga chiqqanda ham juda katta noxushliklar keltirib chiqarishi mumkin. Shuning uchun ism familiyaga juda katta e'tibor berish kerak deb hisoblayman. Bugungi kunda huquqiy idoralarimizni qiynayotgan eng nozik masala ham xuddi mana shunday deb bilamiz. Ya'ni masalan, gazetada bir muallifning maqolasi chiqsa, ismi sharfi to'g'rilab berilsa, u bankdan yoki aytaylik boshqa bir tegishli joydan qalam haqini olishda juda qiynaladi. Yoki ism sharifini pasportida to'g'rilab olib, ertaga o'g'liga uyini meros qoldiradigan yoki mashina oldi sotdi qiladigan fuqarolar notarial idoralarga borganida bu juda katta bir muammoni keltirib chiqaradi. Vallohi mana sizlar hammalar 16 yoshga to'libsizlar, ayrimlar mana pasport olibsizlar. Ana shu pasport olayotganinglarda shu ism familiyalarda agar tug'ilganlik haqidagi guvohnomalarda noto'g'ri yozilgan bo'lsa, shuni pasportga to'g'rilab yozib berish haqida bir ariza berdinglarmi? Bu narsa xayolingizga kelmadimi? Yo'q, kelmadi. Biz bilmaganmiz bunaqa bo'lishini. Biz shunda o'sha donda turganimizda domimizda jekimizga berganmiz. O'sha jekimiz qilib keldi bizga. Xayolingizga kelganmi? O'sha biz ham domda jekka berganini uni o'ziga bir hafta to'g'rilab berishadi. Uzoq bilan 10 kun, 20 kunda. Loqayt qaraydi-da, hali ariza bermadi bizga. Endi mana hammalar pasportni olibsizlar, mana shu hammalarda demak, tug'ilganlik haqidagi guvohnomalardagi imlo xatolar pasportingizlarga ham o'tibdi. Mana bir ikkitasini ko'rdik uni. Endi pasportingizni qarab ko'rgandim, hammalarda ota ismingizlar mana shu eskicha shaklda berilibdi. Akramovna, Hamidovich shaklida berilibdi. Mana shu narsani qonunlarga ko'ra sizlar milliy shaklda yozilish huquqiga egasizlar. Shu narsadan xabaringiz bormi? Bu haqida xabarimiz yo'q edi. Yo'q edi. Yo'q. Nimaga bor? Masalan, biz o'zimiz anaqa qilib, mana biz hozir o'zbek mustaqil davlatimiz, biz o'zimiz anaqa har bir fuqaro o'zining huquqini talab qila bilish kerak. Biz masalan, ovni anaqasini o'rniga, masalan, mana shu qizi Akrom qizi deb anaqa qilish mumkin-ku, Akromovni. Mana shunga e'tibor berish kerak menimcha. Shu narsani o'zlari pasport yozayotgan odamlar to'g'rilab ketishi kerakmi yoki sizlar mana shu murojaat qilayotgan odam ariza yozib berish kerak? Ariza yozib berish kerak deysa, men buni pasport olgandan keyin bildim-da, to'g'risi. Keyin eshitganimdan keyin shunaqa qilish kerak deyishdi. Uni o'rniga mana bitta Toshkentda tug'ilmaganlar, boshqa joyda tug'ilgan bo'lsa-da, misol uchun, o'sha yerga tug'ilgan joydan borib ariza yozdirib kelib, to'g'rilab keyin pasportiga to'g'rilab yozish mumkin ekanda, o'shuning uchun ancha sarsa nima ovoragarchilik bo'ladi. Mana shu xatolar to'g'rilash uchun ancha-muncha ishlar qilish kerak, ancha-muncha sarsangarchiliklar bor ekanmi? Bu xatolarni to'g'rilash uchun oldin metrikani o'zgartirish kerak ekan, ZAGSga borib, keyin bu metrikaga qarab pasport berilar ekan. Endi mana shu pasportingizlarda xatolar shunday ketaverishini xohlaysizlarmi yoki bir imkon tug'ilsa-yu shu milliy shaklda o'zbek imlo qoidalariga rioya qilgan holda yozdirish istaklar ham bormi? Bor, endi o'sha o'rus anag'asidan o'zimizni o'zbek tilimizga o'girtirib, o'sha mana shu Jaloliddin o'chmasdi D qilib boshib, mananikida D yozib qo'ysak, D Jaloliddin yozib qo'ygan. Mana Jaloliddin o'g'li bo'lsa ham yaxshi bo'lardi-da. Bu yerda mananikida yo noto'g'risi qo'ygan shu yerda ham. O'zimiz ham milliy urf-odatlarimizga qarasak ko'proq yaxshi bo'ladi. Masalan, ba'zi odamlarga Hamidovna, Akbarovich deb yozish ham yoqishi mumkin. Bu hech kim majbur qilmaydi masalan sizlarni milliy shaklda yozdiringlar deb. Masalan, siz mana shu eski shaklda qolishni olarmidingiz Akbarovna deb? Yo'q, milliy bo'lsa menimcha yaxshi. Yo'q, o'zimizni o'zbek tilimizni o'g'irlitilishini olardim. Men masalan Mirkomilovich deb yozilganman. Mirkomil o'g'li deb yozilsa yaxshiroq o'zimizni o'zbek tilida. Bir anaqa o'ich qo'shimchasi kerak emas. Nazira opa, mana respublikamizda hozir 100 minglab maktab o'quvchilari pasport olish yoshiga yetishdi. Ana shu pasport olayotganda ana shu o'quvchilarni tug'ilganlik haqidagi guvohnomalardagi imlo xatolari pasportga ham aynan ko'chib o'tmasligi uchun nimalarni maslahat bergan bo'lardingiz? Pasport olayotganda imlo xatolarga yo'l qo'ymasligini oldini olish uchun har bitta maktab o'qituvchisi,
o'quvchilarini to'plab tushuntirish kerak. Pasport yoshiga yetgan, 16 yoshga to'layotgan o'quvchilarni to'plab, bizga har bitta o'qituvchi, har bitta ustoz bolalarimizga to'g'ri tushuntira bilishimiz kerak. Chunki o'zbek ismlarini to'g'ri yozilishi bu bizning milliy g'ururimiz. Milliy g'ururimizni doimo yuqori tutish uchun, yuqori ko'tarish uchun bolalarga to'g'ri biz tushuntira bilsak, demak o'quvchilarimiz ham tug'ilganlik haqidagi guvohnomasini tuzatadimi yoki bo'lmasam pasport stoliga arizalar yozishadimi? Shunda o'zini ism sharifini to'g'ri talaffuz etilib, to'g'ri yozilishini talab qilib olishadi. Men o'ylaymanki, mana hozirgi kunda avvallari biz oldin shahodatnomani yozardik-da, keyin o'quvchilarimiz pasport olishardi. Hozirgi kunda biz oldin pasport olishini poylayapmiz. Pasportning kserokopiyasini olib, shundagina shahodatnoma yozyapmiz. Bo'lmasam, shahodatnomalarni o'zgartirish juda ham ko'payib ketdi. Chunki pasport yozayotgan mutasaddi xodimlar pasportda juda ko'p xatoliklarga yo'l qo'yishadi. Mana shu shahodatnomalarni boshqatdan o'zgartirmaslik uchun bizlar hozir shunaqa ham qonun oldik, ham o'zimiz harakat qilamiz, chunki bu bizning xatoyimizday bo'lib chiqmasligi uchun avval o'quvchilarimiz hammasi pasportini bizga qo'limizga olib kelishadi, keyin biz shahodatnomasini yozib beramiz. Nima uchun aksar holatlarda tug'ilganlik haqidagi guvohnomalarda familiya, ism, ota ismlarini yozishda imlo xatolari mavjud degan haqli savol tug'iladi. Fuqarolik holati dalolatnomalarini qayd etish qoidalarining 11-bandiga ko'ra, tug'ilganlik haqidagi guvohnoma bolaning tug'ilganligi, uning ota-onasi kim ekanligini tasdiqlovchi yagona hujjatdir. 23-bandda esa shunday yozilgan: bolaning ota ismi uning otasining ismiga ko'ra beriladi. Agar otasining ismi qisqartirib, erkalagan holda imlo xatolar bilan yozilgan bo'lsa, u holda ota ismi to'g'ri, to'liq holda yoziladi. Biroq yuqoridagi qoidalarning xuddi shu joyini davomini o'qisak, mana bu jumlaga ko'zimiz tushadi. Bolaning otasi haqida ma'lumotlar, tug'ilganlik haqida dalolatnoma yozuvi va guvohnomada yozuvlar shaxsni tasdiqlovchi hujjatlar asosida o'zgartirishsiz yoziladi. Boshbek ko'chadan chiqishning yo'li bormikin? Fuqarolarning familiya, ism, ota ismini o'zbek imlo qoidalari asosida yozish to'g'risida degan bir qonun qabul qilish kerak degan taklifga qanday qaraysiz? Albatta bunday qonun bo'lishi ham hayotiy zaruratdir. Lekin istiqlolimiz sharofati bilan allaqachon bu haqda bir biz qonunga egamiz. 1989-yilda qabul qilingan O'zbekiston Respublikasining davlat tili to'g'risidagi qonunni 25-moddasida mana shunday bir jumlalar ham bor. Ismlar, ota ismi va familiyalarning yagona to'g'ri shakli maxsus ma'lumotnomalarda qayd etiladi. O'zbekcha ismlar, ota ismi va familiyalar boshqa tillarda berilganda, ayni chaqda dunyoga mashhur kishilarning ota ismi va familiyasi o'zbek tilida berilganda, ularning asl yozilish xususiyati saqlanib qoladi. Ismlar, ota ismi va familiyalarni yozishda o'zbek tilining ifoda va talaffuz qonunlariga rioya etiladi hamda mana shu to'g'risida maxsus ma'lumotnoma bo'lishi haqida yozilgan edi. Ana ma'lumotnoma kechiradi, o'sha ma'lumotnoma dunyo yuzini ko'rdi. Bu o'sha davrdan ishga kirishilgan bo'lib, mana bizda qonunlar bosh tahririyatimizda chop etilgan Ernest Begmatovning O'zbek ismlari kitobi. Uni o'sha maxsus ma'lumotnoma deb qarashimiz kerak. 1995-yilda O'zbekiston Respublikasining davlat tili to'g'risidagi qonuni yangi tahrirda ishlab chiqilib, mana shu modda 15-moddaga aylantirildi. O'sha 15-moddada bizning o'zbekona ism sharflarimizning yagona to'g'ri shakli albatta hujjatlarda qayd etilishi ko'rsatilgan. Lekin mana shu yangi tahrirda qabul qilingan qonunda siz aytib o'tgan jumlalar to'liq olinmagan, balki ancha qisqa shaklda berilgan. Endi ixtisoslashtirilgani bilan baribir mazmun, mohiyati o'sha saqlanib qolgan. Endi albatta qonunga o'zgartirish kiritilar ekan, uni albatta mazmundorligini oshirib, aytaylik, biroz uni ixtisoslashtirish o'quvchiga, aytaylik, o'sha qonunni mutolaa qiluvchi fuqarolarimizga moslashtiriladi. Ularning ruhiy jihati, ularning aytaylik, vaqtini tejash ma'nosiga albatta e'tibor qilinadi. Endi gap
Şunda ki, kanunlar işlep çıkarırlar iken, o kandaydır kitap şeklinde bir kitap cevabında turuşu için işlep çıkarılmaydı. O hayatta uzun aksini topşu gerek. Sizin hali uşa hüccetlerine, hüccetlerine isim şarifine doğru yazış gerek mi? Degen, manada kanun kabul kılışka bir ihtiyaç, zaruret payda bulmakta degen fikrinizi mi koşulamayın? Kupcalık barıp kalanız, büyük babalarımız Amir Timur, Zahiruddin Muhammed Babur, Mirza Uluğbek isimleri, mukaddes isimli bizim babalarımızın isimlerini A Navai, Navai mesela, A Timur, Nukta Timur diye yazıp koyuşken şimdi cüda hapıp gitmemiz. Z, M, Babur. Ne, şimdi yazıp yazıp koyuşken cüda hapıp gitmemiz. Şunların isimlerini ota babalarına nispeten bulgen hürmetini cüda anıklık bilen onlarının iftihar bilen yazış gerek. Onlarının isim nesablarını doğru yazış bizdeki hem karz hem farzı böyleyim. İsim şeriflerini yazıp verirken devletin bilmediğin hadim şu bir erkek kişinin ismini Cura Kül deyip ayak kişinin ismini Aynısı deyip mesela Aynısı ya ki dil yaram deyip yazıp verirken olsa hani şu fukaralar şu ismini doğru şekilde yazdırış için hareket kılıçları gerekmiyor. Şimdi kapki doğrusu makul mü? Ben de polisli. O şey vakitinin yüzü de, mesela ben ateş sıfatı da eteylik Tuğulgan'ın hakkında guvahnamanı yazıp bir desem, kızımın ismini Dil Yaram da yazıp birse, ya ki kızımın ismini Aynisa, Aynisa'nı Aynisa da yazıp birse, o şeyde bir hüccetim küye yaptı. Ben elbette talep kılamam. Ve o şeyin maturun yazgan adamın hesabı da yenge bir hüccet açılışını talep kılışka fukaranın hakkı var. Her bir bala familya, isim, ata ismini alış hukuki yege. Nasıl nesabını hata yazış orkali, biz balalarının anaşı hukuklarını malum derecede büzgün hesaplanamız. Doğulganlık hakkıdaki yoknamalar, hem de fukaralık pasportlardaki yazıvlarda uçuradigan imla hatalarını tüzeltiş için müracaat kılgın vatandaşlarımızın arizaları kança müddette görüp çıkıladı. İmla hatalar yol koyulgen bası bir günde halkıl verilmedi. Eğer 16 yaş geçe familiya ismini o'zgartirish bo'lsa, u ham bir kunda hal bo'ladi. 16 yoshdan oshgandan keyin 45 kunda hal qilib beriladi. Bir guruh hukukşunaslarımız etişedi ki hüccatı da kandan yazılgen bese şundak devam etişi gerek. Müstakillik'nin 10. yılı da uşa tahtayif digen insan Uğulçalı bese onda yine tahtayif bir familya yazadigen bese uşa Tuhta digen isim tahtada eylenim kogan bese Yakup digen isim Yakumlilmege eylenim kogan bese o halde bu müstakillikimiz birgen nimetinin mahiyeti kıyarda kalmakta. Şunun için bunda hukukşunaslarının bir fikre koşulmayayım ben. İkinci bir tayyip hukukşunaslarımız etedi ki doğru, bizden müstakillik doğru kanunları, manışı imkaniyatlarını bilgen iken her bir fukarı uzun talep kılışı gerektiydi. Şimdi bir mesele itibar kılışımız gerek, halkımız cüda sodda. Sodda dinlik bilen eşir etedigen, sodda fikirli edigen uzak kışlaklardaki dostlarımız ko. Ular ataylab haliga pasport stoliga borib, mana ism sharifimni to'g'rilab bering deyishga vaqti ham, ba'zan hafsalasi ham bo'lmaydi. Bunday paytda haliga qo'shtirmoq ichida Dil Yaram asli Dilorom bo'lgan singlimizni nuqtai nazardan aytganda, o'sha yerda o'tirgan o'qimishli odamlar, savodxon odamlar ular aytish kerak. Biz huquqiy idoraning mas'ul kishilarimiz, vakillarimiz, sizning ismingiz aytaylik Dilorom. Hesabınız etelik Tuhtayev. Yakı ölümlemez, Yakup ölümle, yakı Yakupcan kızı edip durup bunu doğru yaz, onların vazifesi bulmak gerek. Vatandaşlarımız bugün köşetimizden doğru kulası çıkaradılar. Öz isim şeriflerini doğru yazdırış için gerekli hareketlerini amelge aşırıp, manevi boyliklerimizin saf halde kirlecek avlatlarına yetkazadılar deyip ümit bildiremiz. Muhterem müktaşlar, hürmetli yaşlar, hukuki bilimleri yeterli bulunan kişiler her dağında, her yerde öz hak hukuklarını hımaya kılarışadı. Hukuk ve burçlarımızın oranı tekamlaştırıp boradıysanız, Yaşlar Telekanal'daki hukuk ve burç kursatı olup uzatıp borayım. Hayır, selamat olayım. Darvaqı, benim pasportumda hem familiyan, ismin, ota ismin ortografik hatalarla yazılgan. Pasport ise resmi hüccet hesaplanadı. Şunun için bugün köşetimizdeki titrlerini hem doğru şekilde hem de resmi hüccetlerdeki şekilde yazışlar karar kıldık. Görüşmek üzere.
Assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar, hurmatli yoshlar. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 28-moddasida shunday deyiladi. O'zbekiston Respublikasi fuqarosi respublika hududida bir joydan ikkinchi joyga ko'chish, O'zbekiston Respublikasiga kelish va undan chiqib ketish huquqiga ega. Qonunda belgilangan cheklashlar bundan mustasnodir. Odatda boshqa mamlakatlar hududiga o'tish uchun ana shu davlat vizasini olish talab qilinadi. Viza rejimi har bir davlat manfaatlarini himoya qilish maqsadida joriy etilib, mamlakat hududiga kirib kelayotgan xorijiy davlatlar fuqarolari oqimini tartibga solish, turli ko'rinishdagi xalqaro jinoyatchilik hamda noqonuniy qurol-yarog' savdosi va narkotik moddalar tarqalishining oldini olishga xizmat qiladi. Bugungi ko'rsatuvimizda viza rejimi o'rnatilgan davlatlarga chiqish va chet ellik fuqarolarning O'zbekistonda bo'lish tartibi haqida so'z yuritamiz. Mamlakatimiz prezidentining 1999 yil 26 fevraldagi O'zbekiston Respublikasida pasport rejimini takomillashtirish to'g'risidagi farmonida xorijiy fuqarolar va fuqaroligi bo'lmagan shaxslarning mamlakatimiz hududiga kirishi hamda O'zbekistonda bo'lishi tartibi belgilangan. Tartibga ko'ra, xorijiy fuqarolar O'zbekiston Respublikasi ichki ishlar organlari tomonidan belgilangan tartibda yashash uchun berilgan guvohnomasi bo'lgandagina qaytdan o'tish huquqiga ega. Mustaqil davlatlar hamdo'stligi a'zo mamlakatlarining O'zbekiston hududida 3 kundan ortiq bo'ladigan fuqarolari istiqomat joyida vaqtinchalik qaytdan o'tishi shart. O'zbekiston Respublikasiga kirish vizasi bilan kelgan xorijiy fuqarolar va fuqaroligi bo'lmagan shaxslar vizada ko'rsatilgan muddat bilan vaqtincha qayd etiladi. Siz bu yerga kimlarning vizasini uzaytirish uchun keldingiz? Я представляю иностранных. Мен Farg'ona shahrida joylashgan Deo Textile xorijiy firmasining vakiliman. Korxonamizda 30 ga yaqin Janubiy Koreyalik shaxslar ishlaydi. O'zbekistonda amal qilayotgan qonunlarga ko'ra, ularga viza rasmiylashtirib berishimiz kerak. Men respublika xorijga chiqish kelish va fuqarolik boshqarmasiga vizalarni uzaytirgan kelib turaman. Necha kun vaqt ketadi shu vizalarni uzaytirish uchun? Ariza berilgandan keyin 7 ish kuni mobaynida ko'rib chiqilib, viza muddatlari uzaytirib beriladi. Har bir viza uchun qanchadan to'lanadi pul? O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining qaroriga ko'ra, viza to'lovlarida korxonamizga bir qancha imtiyozlar berilgan. Viza uchun 250 AQSh dollari olinadi. Ko'zingizni tansangiz. İsmim Önder Doğan, Türkiye'likman. 5 yıldan beri Özbekistan'da yaşar, AQSh firmasında işleyatman. Özbekistan'da AQSh firmasında çalışıyorum. Toshkentda oilangiz bilan yashaysiz mi? Ailecimdeyiz. Kendisi bu kişi turmuş ortağım. Farzantlarımız var. 5 yıldır bölge yaşaymış. Şimdi viza alışta muammalar var mı? 5 yıl içinde hiç kandayı muamma bölgeni yok. Viza muddatı eğer ötüp geçse ceza çorası görüledin mi? Cezası var mı? Albatta jarima to'lanadi. Lekin biz viza muddatini o'z vaqtida uzatib boramiz. O'zbekiston qabay. I reached before 3 years. Uchula olingan yani. I have O'zbekistonda biznes bilan shug'ullanaman. O'lkangiz menga juda yoqadi. Ayniqsa Toshkent juda ham go'zal shahar. Insonlari xushfikr. Viza olish masalasiga kelsak, hech qanday muammo yo'q. I have no problem for visa. Are you here for demak bu yerda biznesingiz bormi? I came in mening Samarqand shahrida xususiy do'konim bor. Fuqarolarning o'zaro bordi-keldilarini tartibga solish xalqaro huquqiy me'yorlar va hukumatlar aro kelishuvlar asosida amalga oshiriladi. Vatandoshlarimiz fuqarolik pasporti asosida chet ellarga chiqishi mumkin.
Pasportda fuqaro yashayotgan hududdagi Ichki ishlar vazirligining xorijga chiqish kelish va fuqarolik boshqarmalari tomonidan beriladigan ruxsatnoma bo'lishi kerak. O'zbekiston Respublikasi bilan viza rejimi o'rnatilgan mamlakatga bormoqchi bo'lgan vatandoshlarimiz vizalarini xorijiy davlatning mamlakatimizda faoliyat yuritayotgan elchixonasi konsullik bo'limidan oladilar. Buning uchun murojaat qilayotgan shaxslar ana shu mamlakatga borish uchun asos bo'lgan hujjatlarni taqdim etadilar. Viza berishni iltimos qilgan shaxslar tomonidan maxsus anketa to'ldirilib, unda xorijiy davlatga borish maqsadi aniq yozilishi kerak. Abduvaqt aka, O'zbekiston bilan qaysi qo'shni davlatlar o'rtasida viza rejimi o'rnatilgan? Bugungi kungacha O'zbekiston Respublikasi hukumati bilan bizga qo'shni bo'lgan Turkmaniston, Qirg'iziston va Tojikiston hukumatlari o'rtasida fuqarolarning o'zaro borib kelishlari to'g'risidagi tegishli bitimlar imzolangan. Bu bitimlar birinchi bo'lib qo'shni Turkmaniston Respublikasi bilan imzolanib, bu bitim 1999-yildan kuchga kirgan. 2000-yil avgust va sentyabr oylarida mamlakatimizning qo'shni Qirg'iziston hamda Tojikiston davlatlari bilan fuqarolarning o'zaro borib kelishlari tartibi haqidagi bitimlari imzolandi. Bir narsani ta'kidlab o'tish kerakki, mana shu ikki tomonlama bitimlarimizda fuqarolarimizning yashash manzillari bo'yicha chegaradosh hududlar degan tushuncha berilgan. Bunga asosan, masalan, Turkmaniston Respublikasining Toshqoyiz va Ilova viloyatlari, bizning mamlakatimizning Buxoro, Xorazm viloyatlari hamda Qoraqalpog'iston Respublikasi, Qashqadaryo va Surxondaryodagi ayrim tumanlar chegaradosh tumanlar qilib belgilangan. Mana shu tumanlarda yashovchi bizning mamlakatimiz fuqarolari o'z o'rniga yashovchi qo'shni Turkmaniston davlatining Ilova va Toshqoyiz viloyatlarida yashovchi fuqarolar milliy pasportlariga asosan ikkala davlat hududiga 5 kungacha vizasiz kirishlari mumkin. Demak, chegara hududlariga yashovchi fuqarolarga taalluqli bu narsa. Bu narsa shu chegaradosh hududlardagi fuqarolarga bir-biriga kirishlariga, bu shu fuqarolarimizga bularni o'sha tarixiy bir-biriga bo'lgan munosabatlari, qudandachilik masalalarini hisobga olgan holda 5 kungacha bu narsaga imkoniyat berilgan. Demak, xuddi shunday tartib qo'shni Qirg'iziston va qo'shni Tojikiston respublikalari bilan chegaradosh hududlariga ham taalluqli desak bo'ladi. Albatta, mana shu qo'shni Qirg'iziston va Tojikiston hukumatlari bilan imzolangan tegishli bitimlarda ham ikkinchi ilovaga mana shu tegishli chegaradosh tumanlarning ro'yxatlari kelishib olingan. Men aslida Qirg'iziston fuqarosi Ergash Badrangman. Men Saltifaljon, O'zbekiston fuqarosiman. Mana shu boshqa postdan chegaradan o'tish sizlarga qiyinchilik yaratmayaptimi? Qiyinchilik bo'lmayaptimi o'tishda? Yo'q, qiyinchilik yo'q. Borib, dokumentlar, pasportlar ko'rsatib, borib kelib, har kuni borib kelamiz. Biz ham shunda nariga postga o'tsak, tekshiradi, qaytishimizning pasportimizni ko'radi, hujjatlarimiz joyida bo'lsa o'tkazyapti. Men Mashin Ahmad tumanida yashayman. Qirg'izistonga biz chegaradoshligimiz uchun pasport bilan bemalol o'tib yana qaytib kelyapmiz, bizdan viza talab qilinmayapti. Ahvollar hozir yaxshi, sharoitlar yaxshi. Sizlardan viza talab qilinmaydi? Viza bizdan so'ragan yo'q, viza talab qilinmayapti bizda. Pasport bo'lsa bo'ldi, pasportni registratsiya qildirib, bu yerdan qaytishimizda ham pasport ko'rib viza talab qilinmayapti. Fuqarolarimiz borib kelishlari va mana shu 5 kundan ko'p bo'lgan muddatga borib kelishlari masalasiga to'xtaydigan bo'lsak, bunda O'zbekiston Respublikasi fuqarolari Turkmaniston yoki Qirg'iziston, Tojikiston davlatlariga 5 kundan ko'p muddatga mehmon sifatida xususiy ish bilan kiradigan bo'lsalar, shu mamlakatlarni O'zbekiston Respublikasidagi elchixonalarga murojaat qilib, shu davlatlarga kirish vizalarini olishlari kerak bo'ladi. Endi ana shu elchixonalarga murojaat qilinayotganda ulardan qanday hujjatlar talab qilinadi? Masalan, bizning mamlakatimizda yashovchi fuqarolarimiz o'zlarini Turkmaniston, Tojikiston, Qirg'iziston davlatlarida yashovchi qarindoshlarini, tanishlarini o'z uylariga mehmon sifatida yoki biron bir tadbirlarda qatnashish uchun chaqiradigan bo'lsalar, bular avvalo bizning fuqarolarimiz, O'zbekiston fuqarolari o'zlari yashab turgan hududlardagi ichki ishlar idoralariga murojaat qilishlari lozim bo'ladi. Ichki ishlar idoralarida bular shu tegishli davlatdan chaqiruv hujjatlarini rasmiylashtiradilar va shu bizning ichki ishlar idoralari tomonidan rasmiylashtirib berilgan chaqiruv hujjatlari mana shu taklif etilayotgan Turkmaniston, Qirg'iziston yoki Tojikiston respublikasida yashayotgan tanishlariga yuboriladi. Mana shu davlatda yashayotgan fuqarolar o'z o'rnida bizning fuqarolarga yuborilgan chaqiruv qog'ozlari bilan O'zbekiston Respublikasining
Bişkek ya ki Aşgabat, Düşenbe şehirdeki elçikhanelerine müracaat edip Özbekistan'a giriş vizelerini resmileştirmelidirler. Kesin ya siz bir yere gelin, meşgul geliniz. Ben Türkiye Respublikası'nda mihman çakıtır yandım. Şunlarda vizesi de tükep kaptır, şimdi çözdür maşgulluk çıkı geliyor diye. Ne kadar iş gereken şu vizemiz atırış için? Şimdi bir yerde bana namunlar varken şunlarla karar bularken arızla tazim ettilerken. Şunu hazırlayın arızla yazıp duruyor diye. Bu vize müddet tükemezden ne için oldun şu arızdan takdim etiş gereken? Aldığımız bilip gitti, bilerden al, tükestan aldım, 10 gün aldım gelip etip etiş gereken. Arızla bana mürcet etiş gereken. Yani siz mihman çakır geldiğiniz için siz müracaat kılışız gereken? Elbette çünkü yol gelip bizde ya. Mihmanınızı aldık ilerle mihman diye uzlarını uçlaştırıp aldım bu şey mihman çakırdır kendinden ki bu şey mesela ben çakırtır maçı bulsam şunu uzun içki kişiler organlardan rahatla ot gezdir ve onu yaşayacak öyle tamirler boynu organın sebepli ama uzun geldim de. O'zbekiston Respublikasida vaqtincha bo'lib turgan chet ellik fuqarolar va xorijiy mamlakatga borgan o'zbekistonlik fuqarolar viza muddati tugagach darhol o'sha mamlakat hududidan chiqib ketishlari zarur. Aks holda ularga yoki taklif qilgan shaxslarga nisbatan tegishli jazo choralari qo'llaniladi. O'zbekiston Respublikasida bizning mamlakatimizga mehmon sifatida yoki boshqa maqsadda kelgan qo'shni davlat fuqarolari, xorijiy fuqarolar deymiz. O'zbekistonda bo'lish tartibi qanday o'zgartirishlari kerak. Avvalo ular O'zbekiston Respublikasiga kelganlardan keyin bo'lish hududlaridagi, yashash hududlaridagi ichki ishlar idoralaridan 3 kunlik muddat ichida ro'yxatdan o'tishlari kerak, vaqtinchalik propiskadan o'tishlari kerak. Bu narsa barcha uchun bir zaruriy bo'lgan talab. Va ular O'zbekistonda bo'lish tartibiga rioya qilishlari kerak. Eng muhimi mana shu O'zbekistonda bo'lish muddati tugagandan keyin ular O'zbekiston Respublikasidan tegishli tartibda chiqib ketishlari kerak. Agar bu fuqarolarni O'zbekiston Respublikasida bo'lishlari uchun qandaydir bir huquq bu qonuniy asos bo'lib yoki zarurat tug'ilsa, betob bo'lib qolsalar boshqa holatlar bo'lsa, ularning O'zbekistonda bo'lish vizalari muddatlari uzaytirilishi zarur. Buning uchun albatta tegishli murojaat qilinishi kerak. Buning uchun ularni tahlil qilgan shaxslar, mehmon sifatida tahlil qilgan shaxslar yoki yuridik shaxslar organizatsiyalar bizning Ichki ishlar vazirligimizning xorijga chiqish boshqarmasiga murojaat qilib, O'zbekistonda bo'lish viza muddatlarini uzaytirib borishlari kerak. Va o'z o'rnida o'sha vaqtinchalik ro'yxatdan o'tgan hudud ichki ishlar idoralarida biz tomonidan rasmiylashtirib berilgan vizalar muddatiga yana vaqtinchalik ro'yxat muddatlarini uzaytirishlari lozim bo'ladi. Hayotda shunday voqealar bo'ladiki, shoshilinch ravishda mana shu boshqa mamlakatlarda yashovchi tanishlarni yoki qarindosh urug'larni turli xil marosimlarga yaxshi yomon kunlarda chaqirish zarurati ham tug'ilib qoladi. Ana shunday paytlarda shu vizani tezroq olish uchun ba'zi bir imtiyozlar belgilanganmi mana shu bitimlarda? Bitimlarda darhaqiqat bu narsa nazarda tutilgan. Masalan, O'zbekiston hukumatini qo'shni Turkmaniston hukumati bilan o'zaro fuqarolarni borib kelish tartibi haqidagi shartnomaning 8-chi bandida aytiladiki, insoniylik nuqtai nazarlaridan kelib chiqib, kechiktirib bo'lmaydigan holatlarda yaqin qarindoshlari, O'zbekiston hududida yashayotgan ota-onalari yoki boshqa yaqinlarini betob bo'lgan shaxslarni ko'rishga yoki dafn marosimlarida qatnashishlari uchun kirishlari zarur bo'lgan holatda bizning mamlakatimiz elchixonasi ushbu toifa shaxslariga 24 soat mobaynida vizalarni rasmiylashtirib beradilar. Hali 16 yoshga to'lmaganligi sababli fuqarolik pasportiga ega bo'lmagan shaxslar ham turli sabablar bilan chet ellarga borishadi. Ular ota-onasi bilan birgalikda dam olish, qarindosh urug'larni ziyorat qilish kabi xususiy maqsadlarda yoki sport musobaqalari, konsertlar, konferensiyalar, xorijiy til o'rganish kurslarida ishtirok etish kabi turli tashkilotlar tomonidan uyushtiriladigan safarlarga chiqishlari mumkin. O'zbekiston Respublikasining 16 yoshga to'lmagan fuqarolariga viza qanday hujjat asosida beriladi degan savolning javobi ko'pchilikni qiziqtirishi turgan gap. Ichki ishlar vazirligi tashabbusi bilan O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2000 yil 30 dekabrda 519 sonli O'zbekiston Respublikasining 16 yoshga to'lmagan fuqarolarining chet elga chiqishi to'g'risidagi nizom tasdiqlandi. Ana shu nizomga asosan, joylarda
hujjatlarini rasmiylashtirish vazir O'zbekiston Respublikasi prezidentining 1999-yildagi PF 2240 sonli farmoniga asosan Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi viloyatlar Toshkent shahar hokimliklari huzuridagi maxsus komissiyaga yuklatildi. Ana shu maxsus komissiyalarga ota-onalar, tashkilot, muassasalar o'rnatilgan tartibda ariza bilan kelib murojaat qilishadi. Shu arizaga asosan maxsus komissiya ko'rib chiqib maxsus qaror chiqaradi. Ana shu maxsus qarorga asosan O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligining xorijga chiqish kelish va fuqarolik xizmatlari tomonidan rasmiylashtirilib beriladi. Bu yerda rasmiylashtirish tartibi qanday bo'lishi mumkin? Rasmiylashtirish tartibi Ichki ishlar vazirligi xorijga chiqish kelish va fuqarolik xizmatlariga o'rnatilgan tartibda bolaning guvohnomasi 3.5-4 hajmdagi oq, qora yoki rangli tasvirdagi fotosurat o'rnatilgan tartibda ariza anketa agar tashkilot va muassasalar tomonidan yuborilayotgan bo'lsa u holda o'sha tashkilot va muassasalarning buyurtmanomasi agarda bola 16 yoshga to'lmagan fuqaromiz ota-onasiz ketayotgan bo'lsa u holda o'sha ota-onasining roziligi hamda shu chet elga olib ketayotgan fuqaroning notarial tasdiqlangan majburiyatlari kerak bo'ladi. Shu hujjatlar asosida Ichki ishlar vazirligi xorijga chiqish kelish va fuqarolik xizmatlari 7 kun muddat ichida guvohnomani rasmiylashtirib berishadi. Bu joyda yana bir narsani aytib o'tishimiz kerakki, guvohnoma chet elda O'zbekiston Respublikasi 16 yoshgacha to'lmagan fuqarosining shaxsini tasdiqlovchi asosiy hujjat hisoblanadi. Chet eldan qaytib kelgandan keyin 16 yoshgacha to'lmagan fuqaro Ichki ishlar vazirligining xorijga chiqish kelish va fuqarolik xizmatlariga shu guvohnomani topshirib, tug'ilganlik haqidagi guvohnomasini qaytarib beriladi. O'zbekiston Respublikasi hukumatı bilan Qirg'iziston va Tojikiston Respublikalari hukumatlari o'rtasida fuqarolarning o'zaro kelib ketishlari to'g'risidagi bitimlarga asosan O'zbekiston, Qirg'iziston va Tojikiston fuqarolariga kirish chiqish vizasini berganlik va vizalar muddatlarini uzaytirganlik uchun davlat bojlari undiriladi. Ko'p martalik kirish chiqish vizalarini rasmiylashtirganda 1 oygacha muddatga 4 AQSh dollari, 6 oygacha muddatga 10 AQSh dollari, 1 yilgacha muddatga 20 AQSh dollari miqdorida davlat boji undiriladi. 16 yoshga to'lmagan bolalardan davlat bojlari undirilmaydi. O'zbekiston bilan viza rejimi o'rnatilgan qo'shni davlatlarning chegara hududlarida yashovchi fuqarolariga va chegaradosh tumanlarda yashovchi mamlakatimiz fuqarolariga chegaradan o'tishda imtiyozlar berilganligi. Ular 5 kungacha muddatga viza olmasdan pasport asosida qo'shni davlatlarga o'tishi mumkinligi aytib o'tildi. O'zbekistonga kirish vizasi olmoqchi yoki mamlakatimiz orqali boshqa davlatlarga o'tmoqchi bo'lgan Turkmaniston, Tojikiston va Qirg'iziston fuqarolari Ashxobod, Dushanbe va Bishkek shaharlaridagi O'zbekiston Respublikasi elchixonasining konsullik bo'limlaridan viza olishlari mumkin. Vatandoshlarimiz esa vizalarni ana shu mamlakatlarning Toshkentdagi elchixonasidan oladilar. Fuqarolarga qulaylik yaratish maqsadida chegaraga yaqin joylashgan yirik shaharlarda elchixonalarning konsullik bo'limlarini ochish vaqti kelmadimikin? Ochsa yaxshi bo'ladi. Bu yerda endi uzoqdan kelganlarga qiyin bo'lishi mumkin. Chegara yashayotgan odamlarga hali bunday qiyinchilik bo'lgani yo'q. Mening o'ylashimcha vaqti keldi shekilli. Odamlar qiynalmasdi. Bunga qaraganda to'g'ri gapu. Qiynalmasdi. Bu asaka shahri yashayman. Asaka bilan o'shni chegarasi yo'q. Yoshga shu viza bilan o'tish kerak ekan. Viza shu Toshkentga borish kerak ekan uzoq. Chunki anjayga bir konsul xona ochilsa, shu odamlar uchun yengilroq bo'ladi deb o'ylayman. Vizani shu konsul xonada olsa, ancha haqiqatda vaqt ham tejaladi, mablag' ham tejaladi. Toshkentga borish ancha uzoqroq qiladi. Shu anjandan shu konsul xona ochilsa yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Bu savolingiz juda ham o'rinli savol. Men o'ylaymanki, bu masala shu bitimni imzolagan davlatlar hukumatlari orasida, tashqi ishlar vazirliklari orasida
tegishli tartibda muzokaralar olib borish yo'li bilan hal qilinadi. Lekin mening fikrimcha mana shu ikki davlat bitimni imzolagan davlatlar hududida aholining manfaatdor bir-biriga kirishga zarurati ko'proq bo'lgan aholi yashaydigan shaharlarda demak tegishli davlatlar elchixonalarining konsullik xizmatlarining ochilishi aholi uchun qulaylik yaratgan bo'lardi. Xorijga borgan vatandoshlarimiz ham qarindosh urug'larning taklifiga binoan mamlakatimizga viza asosida kirgan xorijlik fuqarolar ham o'rnatilgan tartib qoidalariga rioya qilishlari, muddati tugagan vizalarni uzaytirish uchun asos bo'lmagan taqdirda darhol mamlakatni tark etishlari va shu tariqa ham o'zlarining ham taklif qiluvchilarning hurmatini joyiga qo'ygan bo'lishlarini yana bir karra eslatib qo'ymoqchiman. Muhtaram yurtdoshlar, hurmatli yoshlar, huquqiy bilimlari yetarli bo'lgan kishilar har doim va har yerda o'z haq-huquqlarini himoya qila olishadi. Huquq va burchlaringizni o'rganib, takomillashtirib boradisangiz, yoshlar telekanalidagi huquq va burch ko'rsatuvini kuzatib boring. Xayr, salomat bo'ling. Hozir biz shu so'ng qo'ng'iroq chalindi. Umuman vujudimizda hamma o'zini boshqacha his etib boshladi. Umuman sinfdoshlar ayrilib ketganmiz biz bir-birimiz bilan. Endi uchrashamiz, lekin mana shunaqa ko'pchilik bo'lib, har doim degimni uchrasha olmaymiz. Biz masalan 95 metrga qadam qo'ygan ekanmiz. Unda har kichkina endi bo'laydi-da, o'sha o'qituvchilarimizdan biri qo'llarimizdan o'sha silkopga olib kirib ketishayotganda umuman boshqacha o'zimizni his qilardik. O'ylamagandik har shunaqa kunga kelib biz aslan anaqa bir-birimizdan ajrashib ketayotganimizga shunchalik afsuslanamiz deb. Bu ham bir tomondan ham quvonchli bo'lsa, ham bir tomondan qayg'uli damlarda. Bir tomonni o'ylaydi, maktab bitirib ketamiz. Xudoga shukr deb o'ylaydi. Lekin shu damlar kelyotdiki, qichiq arjlar deyishimiz kelmaydi shu. Shu qaytib kelmaydi, 10 yildan keyin mashinada bo'la olmaymiz baribir. Maktabda mash o'zimizni vatanga nisbatan muhabbatimiz, keyin o'qituvchilar, ota-onaga bo'lgan mehr oqibat keyin ularni hurmat qilish, keyin mash biz to'qmas shuncha yildan beri birga o'qigan bolalarimizni ajralib ketayotganimizdan men afsuslanaman. Men boshqa o'qishlarga borganda ham og'ani orttiramiz, lekin mash yoshida orttirgan bolalikka va hech narsa yetishmaydi deb o'ylayman. Bitirayotganda bizda bir o'zgacha hayajon, chunki biz mana maktab bitiryapmiz, bizning sho'xligimiz, bolaligimiz qoldi. Biz o'zimizni katta hayotga mana qadam qo'yapmiz. Bizning hali katta hayot bizga hali muntazir. Kelgusi orzu rejalarimiz juda ham ulkan demoqchisiz. Xudo xolisa mana maktab bitirib, biz o'sha hamma tilayman, o'sha hamma o'zi xohlagan kasbi bo'yicha mutaxassis bo'lishini. Mana ham shu o'zimni ana orzu qilgan bilim yurtimga kirmoqchiman. Shu yo'nalish bo'yicha shu O'zbekistonning kelajagi uchun rivojlanish uchun katta hissa qo'shaman degan umiddaman. Siz kim bo'lmoqchisiz? Men o'zi fizika matematikani qasdan yo'nalish bo'yicha bormoqchiman. Ya'ni shu O'zbekiston aloqa institutini telekommunikatsiya fakultetiga harakatim bor. Xohlasa kiraman degan umiddaman.
maktabdagi vatanga bo'lgan muhabbat, ota-onaga bo'lgan muhabbat, ya'ni men shu maktabda o'qib, vatan uchunman, jamiyat uchun qanday hissa ko'rsatgan shaxs bo'lishimni tushunib yetaman. Shuning uchun mana shu vatanga hissa qo'shish uchun o'zim xohlagan o'quv yurtiga kirib, o'sha vatanim kelajagiga hissa qo'shmoqchiman. Mana 11-sinfni bitirishib, o'quvchilarim mustaqil hayotga yo'llanma olishdi. Endi ayanchlisi shuki, hammamiz har tomonga tarqalib ketyapmiz. O'quvchilarim men ularga 6-sinfdan olgan bo'lsam, bularni menga ancha qadrdon bo'lib qolishgan. O'zimni farzandlarimday bo'lib qolishgan. Mehribon. Mana endi bularni o'zimni farzandlarimday ko'raman. Bularga hech yomonlik istagim kelmaydi. Tilaklarim yuksak. O'quvchilarim avvalambor sog'-salomatlik tilayman bularga, baxt tilayman. Omad doim bularga yor bo'lsin. Bizami 218-chi maktab bu. Qaldirg'ochlari bugun qanot yozishmoqchi. Men aytmoqchidimki, bular mustaqilligimiz endi boshlanganda 1991-yil maktabimiz ostonasiga qadam qo'yishgan. Buni qarangki, 10 yilligini nishonlamayotgan paytda 21. asrni ostonasida ular maktabimizdan qaldirg'och bo'lib uchib ketyaptilar. 21. asr yoshlar qo'lida deyiladi. Istagim shu asrda jamiyatimizni turli jabhalarda mehnat qilib, kamol inson, kamol insonlar bo'lib yetishib, xalq xo'jaligini tarmoqlarida mehnat qilishadi deb umid bildiramiz. Ular baxtli bo'lishsin, omad yor bo'lsin. Hamisha sog'-salomat bo'lishsin. Yaqindagina yozgan insholarimizdagi olijanob fazilat, inson husni mavzusidagi insholarini o'qib juda xursand bo'ldim. O'zlarini insoniy fazilatlarini juda chiroyli ifodalashibdi. Hayotda ham mana shuni isbotlashsin. O'ylab yurgan orzu niyatlariga yetishlarida bularga oq yo'l tilayman. Ustozlarim men hayotim juda qatti muhim o'rin tutdi. Ularga doim sog'liq tilayman. Qatti juda minnatdorman. Boshim yerga tekunchilikka ta'zim qilaman. Algebra, geometriya fanidan kiradigan marhamat bilan marhamatlaringizga minnatdorchilik bildiraman. Sabr toqat bilan bilim berib, bizni o'qitib kelayotgan o'qituvchilarga hammasiga minnatdorchilik bildiraman. Keyin shu menga shu kasbga mehr uyg'otgan fizik o'qituvchimizni Tursunay opamga alohida o'zimni minnatdorchilik bildirmoqchiman. Chunki men shu fizika fanini tanlashimda ham shu o'qituvchini qanaqadir dars o'tishlarim yoki gap so'zlarim qanaqadir menga xovos uyg'otgandek shu o'qituvchi shu fanga ishonchimdan unga qanaqadir o'zim katta minnatdorchilikni bildiraman. Oydayin uzoqlashuvchi kundayin otashlarim kuy misol yaralguvchi buloqday beboshlarim ko'z o'ngimda ulg'aygan kamolingdan o'rgilay xoh yaxshiyu xoh yomon yuvoshingdan o'rgilay bugun seni umidla katta yo'lga qo'yurman orqangizdan termulib baxting tilab qolurman. Kunlarda maktablarning bitiruvchi sinf o'quvchilari mustaqil hayotga qadam qo'yishga tayyorgarlik ko'rishmoqda. O'tgan 1000 yillikning so'nggi asrida o'rta maktablarni bitirgan sobiq o'quvchilar esa bir-birlari bilan diydorlashmoqdalar. Xususan Andijon viloyatidagi Tolibjon Sodiqov nomli maxsus musiqa maktab internatini bundan 20 yil avval bitirib, turli sohalarda vatanimiz ravnaqiga hissa qo'shayotgan sobiq o'quvchilarning uchrashuvi ham g'oyat maroqli va qiziqarli xotiralarga boy o'tdi. Yoshlikdan muzikant bo'lib, haligi qiziqqanimizda keyin men o'sha Rahimjon shu yerda o'tiribdi. Billalimizga maktabga borgandi. Keyin Rahimjonga keyin rubob berib, domlar o'rgatayotdi, keyin men navbat keldi, menga aytdi,
sen dedi rubab prima çakın dedi. Keyin rubab prima bilasizlar kichkina bo'ladi. Keyin domla menga bergandan keyin cholib-cholib o'tirib keyin domla chiqib ketgandan keyin Rahimjonatki, nimaga siz buni cholayapsiz dedi. A nima bilan domla berdirsin? A bu bilan to'yga bormaydi. Rubob sohasi bo'yicha o'rgatardi ustozimiz. Rubob chalayotganimda Sirojin akamlar Zokir akam stulda o'tirib, fortepiano chalib, konsertmeysterlik qilib turardi. Muzika davom etayotgan paytda aksirgim kelib ketdi. Shu paytda qarangki, rubobning ichki qismi Zokir akam boshiga to'g'ri kelib qoldi. To'g'ri. Bo'lgan. Shuni bitta aksirib turganda rubobning uchi taqim Zokir akamga. Hijolat bo'ldim. Yo, uzr so'ramayman. Nima qilishim bilmay qoldim. Hali kuy davom etyapti. Borgandan sonra adashib ketaverdim. G'alat bo'lib ketdi. Betim qip-qizil bo'lib qolgan bo'lsa kerak. Zokir akam indamay o'tiribdi. Keyin hali muzikam chalib bo'lay deganimda keyin Zokir akam sekinlanday qildi. Nimanday qildi? Ozgina silab qo'ydi. Natiki yomon tepdi. Zokir akamga qattiq tekkan ekanda dedim. Shunda shunaqa bir qiziqarli voqea. Xuddi shunaqa bo'lgan. Lekin unda choch ko'pida shuning uchun bilinmagan. Armiyada xizmat qilib yurib, uyimdan shu o'qigan joyimni men juda ko'p sog'inganman. Nimaga? Biz eng yaxshi haliga Bahodir aka aytganday oltin davrimiz shu yerda o'tib ketgan ekan. Mavjud o'rta maktablardan farqli o'laroq, san'at maktab internati o'quvchilari Andijon va qo'shni viloyatlarning turli shahar qishloqlaridan kelib o'qishgan. Ularning ko'pchiligi mustaqil hayotga qadam qo'ygandan keyin o'tgan 20 yil mobaynida bir-birlari bilan deyarli ko'rishmagan. Shu tufayli ish qilib hamma sinfdoshlarimni taniy olarmikanman degan hayajon ham yo'q emasdi. Shunga qaramay, deyarli hech kim adashmadi. Negaki ular haftaning 6 kuni mobaynida kecha-yu kunduz birga bo'lib, musiqa sirlarini o'rganishgan, yoshlikning unutilmas damlarini birga yashashgan edi. Bir-birlarga hurmat, yaxshi san'atkorlar chiqqanidan juda faxrlanamiz. Mana bundan keyingi sizlardan o'rnak oladi degan umiddaman qolgan o'quvchilarimiz ham. Kelajagingiz obod bo'lsin bundan ham. Doim baxtli bo'linglar. San'at maktabi o'qituvchilari jamoasi mazkur uchrashuvni o'tkazishga katta tayyorgarlik ko'ribdi. Maktab zalida uchrashuvning tantanali qismi o'tkazildi. Maktab o'quvchilari ijrosida turli kuylar yangraganini ko'rgan sobiq o'quvchilar o'zlarini tutib tura olmadilar. Garchi hayotda ko'pchilik boshqa sohalarda xizmat qilayotgan bo'lishiga qaramay, xuddi maktab cho'g'lardagi kabi sahnaga chiqdilar va qo'llariga sozlarini olib, ansambldagi o'z joylarini egallashdi. Hozir bo'lganlarni sir qilib, zalda jozibali qo'shiqlar yangradi. Musiqa va san'atga oshno bo'lgan qalblardan hech qachon yomonlik chiqmaydi.